Mabodaki sizni kanalingizdan bittasi ko'rib turib, aka, yangi xo'jalikman men, qiynalib qolganman, oila sharoitida desa, mana shu qo'ydi ishidan 4,5 millionga xohlagan tanlab olsin. Aka. Tushundingiz-ku? Menda bitta gap bo'ladi, orcha gap bo'lmaydi. 4,5 million so'mga shu insonga beramiz uka. Baraka. Masalan, mahallangizda o'sha Chorva Abzor kanalida ham masalan bir 7-8 ta 10 ta echki olib borib turib, padarka sifatida berib tarqatganmiz uka. Bizda yangi yil kuni xudo xolasa bir 20 ta jonliq ataganman. Siz masalan Pag'rini usiz, 5 ta 6 ta blogerga chiqaraman-da men. Farhod Oz bozor olamiz, siz Rahmatjon o'z hammasiga chiqaraman. 20 ta jonliq ataganmiz, 5 ta 5 ta tarqatamiz uka. Beramiz. Yangi yil tuhfasi u. Qorbobon sovg'asi. Assalomu alaykum Fahriddin Uz kanalining obunachilari, YouTube ishqibozlari, akalar, sovliq ishqibozlari. Hozirda biz Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Qumariq qishlog'idan, ya'ni Jamshid akamizning qo'y fermalaridamiz. Mana bu yerda sotiladigan qo'ylarning narxini sizlarga chiroyli qilib yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa, bitta like deb bosib, qo'llab-quvvatlab turasizlar. Bugun hafta kunimizga yakshanba 28-dekabr. Videoni o'tkazmasdan akalar, chiroyli qilib fikrlaringni kommentariyaga yozib qoldirasizlar. Bu yoqda akamiz o'zlari. Assalomu alaykum. Aka, charchamasdan. Rahmat. Obunachilar, xudo xolasa bugun chiroyli qilib qo'y chiqarib beramiz. 5 partiya qo'y chiqaramiz uka. 500 ga yaqin qo'yimiz bor. Soni 500 ga yaqin kelgan. 500 ga yaqin qo'yim bor uka. Masala yo'q. Qo'y tomonidan 24 soat telefon qilishaversin uka. Ishlari bitadi. Kanalingizda yangiman. Buni ko'pta narsasi bor. Buni pardoz qilib, polirovka qilib, bu bo'yini santisini o'lchamayman men. Bor baraka uka. Narxi bozorda arzon bo'ladi. Shunaqa uka. Mana nechta aka? Soni uka 22 bosh. 22 bosh. Bitta mana shu qo'chqor qarab turing. Bu tojikni qo'yi. Bu Soluqlar Tojikistonniki. Buni qo'shishgan. Arashan qo'shishgan buni. Mana bu qo'chqorni qo'shishgan. Qo'chqor sotilmaydi uka. Qo'chqor sotmayman uka. Mabodo ashaddiy obunachisiz bo'lsa, yaxshi niyatda olamasa qo'chqorni o'zini sotamiz, juda strashniy bas sotish uka. Qo'chqorni o'zi qiziqqanlarga demak sotaman uka. Qolganlari hammasi bo'g'oz sovliqlar. Shunaqa uka. Sonini nechta dedik aka? Soniga 22 bosh sovliq. 22 bosh, bir dona qo'chqori bor ekan. Qo'chqor uka. Xo'p, yoshlari qanaqadan bo'ladi? Yoshi uka 10 ta qo'yim, 10 ta 12 ta qo'yim ekishdan. 10 ta 12 tasi ikkitadan. 5 ta qo'yim 4 dan, 5 ta qo'yim 6 dan. Demak, hammasidan bor ekan. Ushlab ko'rsatsak bo'ladi mana shuni. Uka, xohlagan qo'yni ko'rsatamiz uka, xohlagan. Mana. Yonidagi mana birisini. Bo'ldi uka. Hali birma-bir ko'rsatib qo'ysak yaxshi bo'ladi, lekin akalar, qo'ylar. Mana, bittada like deb bosib qo'yasizlar mana. Qani? Mana uka. Deyarli ko'pi yoshagan aka bularni. Uka, 15 ta qo'yim bor, ishak. Hop, mana. Mana. Xohlagan qo'yni ko'rsatamiz uka. Ushlavering, qani? Biz hali o'sha hali siz kelishingizdan oldin mana qo'yni ushlaymiz deb narsa yo'q uka. Aziz yurtdoshlar, narx qo'yish bo'yicha uka sindiraman men. Qanchadan qo'yamiz narxini? Buni uka mayda shuda qilish kerak yo'q. Xo'p, pulini ayting. Bunga 6,5 milliondan beraman uka. 6 million 500 ming so'mdan beraman uka. Kami bormi? Lekin qo'yimda işte 7,5 million 8 million qo'yim bor. Ichida bor. Bor uka. Kami uka mayda shuda yo'q uka. Birinchisiga chiqaryapman uka 100 ming, 200 ming, 300 ming uka. Gapni eshitding uka. 400 ming so'm ekan, 6 million 100 ming so'm mazza bersin. Mana akalar, 6 million 100 ming so'mdan aka mana shu qo'yda ushlaylik mana. Yonida turibdi. Ajratib chiqagan o'sha polvon. Mana akalar. Bu qo'ydi. Birinchi o'rinda akalar kasalar urib berasiz. Mana uka, 3-chi tumshug'i. Tumshug'ini buni bo'yab uka, undan qoramish qilmayman men. Ochiqga. Jasadi lekin yirik ekan qo'ydi. Uka, buni etini ham ko'ring-da uka. Badani ham semiz akalar, mana qo'ydi. Endi bitta narsa, 6 million 100 dan bitta obunachiz olishdi qo'ydi, hammasini. Keyin labzimizga javob berib o'tish kerak. Qo'ydi ichidan 5 ta qo'ydi 7,5 million o'zimga qaytarib olaman. Tushundingiz aka? Ichidan. Baraka bo'ldi. Oddiy misolda sizga baraka berdim. Keyin siz aytasizki videoda masalan siz o'sha blogerga aytgansangiz, men 7,5 milliondan qo'ydi uylarga olib tushirgandan keyin men qaytarib 7,5 milliondan o'sha akaga pul sanab berib 5 ta qo'ydi qayirib olaman qo'yimni ichidan. Ichidan. Qaysi qo'yligini ko'rsatib qo'yay. Qani? Ushlang. Uka. Mana bitta qo'y. Janavarlar. Mana bitta qo'y. Mana birinchisi. Birinchidan shu qo'y ketdi. Hop. Mana. Ikkinchi qo'yim uka. Rasmga olishlarni. Ikkinchi qo'yim mana bu qo'y uka. Mana bu qo'yni qarang. Mana. Ikkinchi qo'yim bu qo'y. Ichidagi bor ekan akalar. Uchinchi qo'yim mana bu qo'y. Uchinchisi. To'rtinchi qo'yim mana bu qo'y. Qonni ham o'zi urib turibdi bularni. Beshinchi qo'yim mana shu qo'y, nariga qo'y uka. Gap. Labzimga egalik qilaman. Hali bu haqni itarish, haqni qoqish emasda, bir xilga musofirda 50 so'm, 100 so'm deb yuribdi. Hop. Buni uka ha deb o'zimiz bo'laylik, biz kecha chiqqan qo'yib berishmasmi uka? Men o'sha siz Namangandanmisiz? Ha. Namangan savdogarlar oldiga borsam 99 tasi assalomu alaykum aka deyman, assalomu alaykum uka deydi. Menga. Aka ukamiz, hammasi bilan. Qadrdon. Biladi, qadrdon, hammasi. Masalan, sizni kanalingizda nechta odam qo'y chiqaradi, qaysi blogerga chiqaradi, hammasi aka ukamiz biz. Biladi meni. Men kecha
bir yerdan kelib turib bir 6 million pulni belimga baylab olib turib, bozorga borib turib, bir narsaga kuch yoqtirib olib keladigan bola emasman men. Namangan tepa qo'rg'onda Tolib akalar bor, hammasi biladi. Tursun akalar hammasi biladi. Aka 6 million 100 dan demang. Ha aka. Narxini yana tashlab bering birinchi marta. Uka, gap tashlang. Siz katta gapirdingizmi? Endi chiroyli tashlab bering. 6 million so'mdan bo'ldi barbar aka. Barakasini. Hozir qo'ylar ham ketaveradi ichida. Qaysi? Yashiryaptingiz. Bo'ldi uka, 22 bosh qo'y bor, Qo'chqordan tashqari. Hop. Hammasini olamasdan 6 million so'mdan. Bo'ldi, baraka berdim. 5 ta qo'yda agar sizga sotaman deysiz qaytarib, 5 ta qo'yda 7,5 million so'mdan qaytarib pul beraman. 5 ta qo'yda. Qaytarib olaverasiz 5 tasini. Chunki men uka kechasi menda uyqu yo'qda uka. Nechta bloger bo'lsa shuni kanalini ko'raman, podpischigiman, like bosaman hammaga. Bosamanda obunachisiman. Mana shunaqa qo'ylarni uka, hozir endi mehnat qilib turib uka. Mana shu qo'ylarimni, mana shu qo'ylarimni ajratib chiqing aka, ichida bor ekan. Sababi ko'p qo'ydi ichida ko'rmasligini. Kechasi bilan uxlamasdan buni tarab, polirovkasini qilib turib odam uka xalq ertaga YouTubedan qo'ya olyapman deb enasini ko'rib olsa bo'lmaydi uka. Undan uka kam-kam qo'yadi, hamisha qo'yadi deydi. 6 million so'mdan akalar mana bu qo'ylar ketaveradi mana. Jonivorlar o'zi asli quyosh bo'lganda yaltirardi, lekin yaltiraydi uka. Zo'rlaridan ekan. Xudo xolasa olib maza qilsin uka. Maza qilib boqsin. Ertaga rahmat. Lekin buni bitta narsasi bor uka, bo'yini qarab turing. Bo'yi mana shu betonim 60 uka. Mana shu betonim 60. Bo'yini bu material bas, o'lchab sotadigan. Buni bo'yi 85-90 bas uka. Uka, pervoy 80 ga beraman. Uylariga borsa 79 chiqsa, baragadan 200 ming kam berib yuborishadi. Lekin 81, 80, 85 chiqsa duvoq qo'yishadi, bo'ldi, tamom uka. Orcha gap so'z yo'q uka. Dastlabki qayergacha bo'ladi? Dastlabki uka Qoraqalpog'istonga deb ketadi. Unisidan muammo yo'q uka. Uylariga yetib boradi. Endi buni yakkalabga necha puldan beramiz endi? Yakkalabga telefon qilsa uka, kelishiladimi? Uka telefon qilsa bizda 500 ming, 600 ming bas. O'sha 7,5 millionni olaman degan qo'ylarim bor-ku. Shu qo'ylarimda ham aka masalan 5 ta qo'y tanlab olsa uka, mayda shudasi yo'q uka. Xalqimiz uchun 7 milliondan beraman. 7 million so'mdan berasiz. Lekin o'zingiz tanlab bering desa uka, o'zingiz tanlab bering desa uka, 5 million 800 mingdan 4 dona qo'y chiqarib beraman xolos. Boshqa qo'y chiqarib bermayman uka. Lekin kelib turishga tayoq tashlasa ham bo'ldi, tamom. Ketaveradi. Siz keldi bir kishi qaysidir bir baxti kulgan odam bitta keldi. Shu tashlasa mana shu qo'yni oldiga o'tib qolsa ham uka ketdi 6 milliondan. 6 milliondan ketaveradi. 6 milliondan ketdi uka. Buni bo'lib olsa. Bo'lib olsa bo'ldi, to'g'ri 6 milliondan ketdi. Barakasini bersin. Akalar bitada like deb bosib, ishqibozlarga xotirjam tavsiya qilaveraman. Qo'chqorda olaman degan odamga uka, Qo'chqorda olaman degan $1000 beraman. Liniyasi bor, pasportiga bor, qoniga bor yoki aytdan bitta bozordan sariq Qo'chqordobga qo'shib qo'ygan joyim yo'q. Lekin Qo'chqorda olaman degan odamga, bo'lmasam juda majbur bas. Lekin qo'yni yeb ichishsiga bir hafta garantiya bas. 14 kunga emas, 21 kunga qo'yga garantiya beraman. 21 kunga garantiyasi bor. Qo'yni o'ldirib, bo'ktirib, oyog'ini cho'loq qilib qo'ymasa, qo'yga garantiya. Lekin qo'ylarimni tug'ishiga men o'zim javob beraman. Yanvar, fevralga qo'y tug'ib bo'ladi. Unisidan muammo yo'q, ha? Qo'ydan qisirib, mabodo shu 22 ta qo'yda olgan odam 15 tasi tug'di yoki 17 tasi tug'di, 5 tasi tug'may qoldi. Yoki men qo'limdan kelsa, ena bola qo'y uka. Yoki bir hafta 10 kunda tug'adigan bo'g'oz qo'y olib borib qo'yimni olib kelaman uka. Endi akalar ikkinchi partiyalarimizga yoshlaridan so'raganlar uchun aka sonini eshita bo'lardi. 25 ta uka. 25 bosh. Bu ham bir pachka bitta obunachimizga, hammasi bo'g'oz. Bo'g'oz uka. Qo'ylar xudo xolasa uka, o'sha yanvar oyi ichi bir 15 ta qo'yim tug'ib bo'ladi. Endi bu yerda ko'radigan bo'lsa uka, qani aka ushlab chiqaring. Qaysi birini ushlaysiz? Farqi oldi boshlabdi. Xohlagangiz ushlayman. Xohlagangiz ushlayman uka. Voy jonivorlar akalar, qo'ylar qaranglar. Hammasi polvon. Mana uka. Mana shunaqa qo'yimdan, mana shu qo'yda 15 ta bor. Bitta qo'yni shu qo'yda ko'rsatdik bo'ldi uka. Mana shu bor. Hammasi 15 ta eshak. 15 ta eshagi bor. Xudo xolasa. Voy jonivorlar. Mana baqa keling, bitta mosni ham ko'rsatib bering. Qani ushlangchi. Bizni qo'yimizni tumshug'i oqini uka. Tumshug'i oq qo'yimni ushlatavering uka. Tumshug'i oq qo'yimizni tishi mana unaqa bo'ladi uka. 4 ta bo'ladi. Naq bo'g'oz uka. Bu egiz bu. Bunisi egiz, lekin bu qo'yda ishda gapda eshiting. Oldingi partiya qo'yimni ishdan 4 ta egizi bor. Shuni aytib o'tmayapman. Bu qo'yda ishdan 4 ta 5 ta egizi bor uka. Buni olgan joyimda sizga o'xshagan, menga o'xshagandan olaman. Aka egiz deb sotadi. Shuni odamlarga aytib qo'yaman. Buni aytib qo'yish ham qarz, ham farz uka. Endi qarang, buni kelib ko'ramiz deganlarga bir qator lakasalar urib beriladi. Tepasida olsa, shunaqa uka. Mobodaki bir musofirdan bir telefon qilib turib, uka Andijondanman yo Namangandanman yo Qo'qondanman deysa, etilgan qo'y boradi bizda. Bizda mana qo'y 4 ta qo'y baraka bo'ldimi, shu etilgan qo'y boradi. Raqobat bor joyda o'sish bor uka. Shuning uchun men kunduz olib boramanki qo'ydi, shu qo'yimni shu, dakazatini qilaman uka. Fakti bilan urib beraman uka. Xo'p aka, ishtahasi zo'r. Mana bitta o'tyapti. Ishtahasiga 21 kun garantiyasi bor. Bularga ham 21 kun. Xotirjam akalar, borgandan keyin behijorlar sinab olaverasizlar. Aka, sira narxini aytaylik, qanchadan? Narxi uka, mayda shudasi yo'q uka. Kelishtirib aytamiz. Buni pardoz qilganimda qo'ydi narxi 6 million 200 edi. Pardoz qilmadimda uka. Hop. Pardoz qilmadim 6 milliondan uka.
6 million Ha, so'mdan. uylarida uka o'zlari chola kampirmi, hojonalar, nevaralar bilan tikonlarni terib pardoz qilib olishsin. Ona bolani bolasi nima bu? Uka bu qo'yni qo'shib bergan menga. Qaysidir insonga ketadi. 5 ta qo'ygan odamga shu qo'zi ketadi. Ha, 5 ta qo'ya olsam 5 ta, 4 ta qo'ya olsa shu qo'zi ketadi uka. Bonusi bilan. Bonus shu qo'zi bonusi bilan uka. Aka, kam bormi? Bo'ldi uka, 6 million so'mdan bas uka. 50 ming 100 ming bas, 200 ming so'm bas, 300 ming kam, 5 million 700 mingdan 7si bor. Bahovudin bo'ladi. 5 million 700 mingdan maza qilasan. Qo'polga gapirganda uka, xalqimiz kayfini qilsin. Yomon ma'noda bas. Qo'y boq kayfini qilsin. Bir xilgidan boshqa. Endi mana shu qo'ylarimni 700 ming mana so'm. baqa keling. Baqa keling uka. Mana shu qo'ylarimda uka mana aka tushlar. Tumshuqoq qo'yimiz ichishi, Hop. yosh bo'ladi bizniki. Tumshuqoq qora qo'yimiz ichishi qari bo'ladi. Gap yo'q lekin, asosiysi narxida deydi akalar, narxi lekin narim bo'ldi 5 million 700 ming so'm. 5 million 700 mingdan maza qilsin uka. Donaga ham sotilaveradi aka. Uka qulog'ini kesib bersa, qulog'ini kesib beraman. Bitta uka, mana shu oq qo'yingizni qulog'ini kesib bering, bizga shu qo'y kerak desa, qulog'ini kesib jo'natib yuboraman dastlabki qilib. Gap bo'lishi mumkin emas uka. Olib, baraka topib uka, chiroyli qilib duo qilib qo'ysa bo'ldi. Akalar, 3-partiyalarimizga bular ham bo'g'oz. Bo'g'oz uka, qo'ylar xudo xolasa bo'g'oz uka. A chekkidan ushlaylik, ana shu ketdi. Ey janovarlari, mana akalar, sarig'idan so'rag'anlarcha yelini ko'rsatmang. Yelinini ko'rsatib qo'ygan mana. Hop. Hali etdan betdan oltita sariq qo'y yig'ib olib, Qirg'izistonniki deydigan emasmiz. Buni dokumentiga to'g'ri bor uka buni. Hamma yo'q edi bu, mana tishi. Mana. Sizga bittadan lak turib qo'yasiz. Uka, buni ichida qarab turingda, 3, 6, 8, 10, 13 bosh qo'yim bor. Uka, 3 ta qo'yim ichi 8 tadan. Ochib Yo, realni aytib ketgan yaxshi. 3 ta qo'yim 8 tadan, qolgan qo'yim ichi 4 ta 6 ta, 4 ta 6 ta. 4 ta 6 ta. Ha, 4 ta 6 ta. Gap yo'q. Aka, qanchadan beramiz endi bu Bular qo'ylar? uka, mayda ushlasi yo'q uka. U bu qilish kerak yo'q uka. Pulini Sariq ayting. qo'y ekan. Bularda bo'yiga keladigan bo'lsa 80 ga olishaversin buni ham. Hop. 85 ligi ham bor, 78 ligi ham bor, 80 ga olishsin, bor baraka uka. Bularning narxi uka 6,5 dan qo'ysak bo'ladimi uka? Endi sizda yangiman men. Kelishtirib aytingchi. Bo'ldi 200 mingdan kam. Bir yerga olishsin mana 6 milliondan. Nima deysiz? Yo, uka 6 Haydalashmang milliondan. endi mana. Uka 6 million. Bobar aka. 6 milliondan uka. Xursand bo'lib. Bo'ldi 62 dan beraman uka. Aka, 6 Bo'ldi 60. Ya nasinsin bor baraka 6. Barakasi. 6 milliondan ketaveradi. Bor baraka uka. Mana bu qo'ylar ham sotilaveradi. Mana shu 85 pullik. Uka, mana shu qo'yimiz ham ekishimi 4 shunaqa uka. Ketadi uka. 6 million so'mdan maza qilsin uka. Qarang, telefon qilishadi, ya rasmga olib tashlashadi, videolarni bitta tashlab berilaveradi aka. Soni 13 bosh uka buni. Buni masalan hozir mana qo'y tanlasalar, mana qo'ydi. Mana. Ha, mana qo'y tanlasa men bu qo'y jo'natmayman. Bu qo'y tanlasa men nari qo'y jo'natmayman. Tanlagan qo'y, mana shu bugun qo'yxonadan chiqqan qo'y, uka zo'ri ham, pasti ham hammasi sotiladi. Boshimga yastig qilma. Aliyo deyishimga uka 500 ming qo'y yetib keladi menga. Gap yo'q lekin. Mana akalar, mana polvonni qaranglar lekin turishini. 6 million so'mdan soni nechta dedik aka? Soni 13 bosh. 13 tasi bir yerga sotilaveradi. Telefon qilib akalar aloqaga chiqaverasizlar. Yakkalabga ham kelishda beradi. Qulog'ini kesib beringsa ham sotaman. Ha, yakkalabga telefon qilsa, tanlab olsa uka 6 million so'm. Ha uka. Tanlab olasiz. Yo'q, optimal olsa 6 million so'm. Tildan chiqdi endi. Tanlab olasiz. Gapda eshiturim, bitta gap keldi. Mana bu siz ham men ham miyamizga sig'dira olmaymiz. Optimal olsa 6 million so'm. Tanlab olsa 5 million 900 ming so'mdan. Aka. Tushundingizmi meni gapimni? Optimal olsa 6 milliondan beraman. Tanlab olsa 5 million 900 mingdan beraman. 5 million 900 dan ketaveradi. Tanlab olsa. Tanlab olsa. Ha, lekin optimal oladigan odamga 5 million 900 ming qilsa bermayman. 6 milliondan beraman. Tanlab olsa 5 million 900 dan beraman. Lekin 13 ta qo'ying qanchada 5 million 900 ming jo'natadigan odamga jo'natmayman. Ochiq gap sotmayman. 6 milliondan bo'lsa sotaman. Lekin 2 ta 4 talabga 5 million 900 mingdan chiqaraman qo'ydan. Xalqqa uchun. Gap yo'q. Xalq uchun. Maza qilib olasiz mana 5 million 900 ming so'mdan. Biznikini bo'yini boshqa yog'ini o'lchamaymiz. Bizniki shu. Mabodaki sizni kanalingizdan bittamiz ko'rib turib, aka, yangi xo'jalikman men, qiynalib qolganman, oila sharoitida desa, mana shu qo'yni ishidan 4,5 millionga xolagan tanlab olsin. Aka. Tushundingiz aka? Menda bitta gap bo'ladi, orcha gap bo'lmaydi. 4,5 million so'mga shu insonga beramiz uka. Barakasi. Masalan, mahallangizda o'sha Chorva Abzor kanalida ham masalan bir 7-8 ta 10 ta echki olib turib, podarka sifatida berib tarqatganmiz uka. Bizda yangi yil kuni xudo xolasa bir 20 ta jonliq ataganman. Siz masalan pag'rini usiz, 5 ta 6 ta blogerga chiqaraman demay, Farhod Oz bozor olamiz, siz Rahmatjon o'z hammasiga chiqaraman. 20 ta jonliq ataganmiz, 5 ta 5 ta tarqatamiz uka. Beramiz. Yangi yil tuhfasi u. Qorbobon sovg'asi. Akalar, so'nggi partiyalarimizga hammasi sog'liqmi? Yarichka bular uka, Tojikiston birinchi hali qo'zchaqcha bular uka. Tish buzmagan hali. Buni qaysidir bir obunachingiz uka, bir
Yaylovi bor, yemi bor. Odam xudo xolasa olishsa uka, bu qo'ylar xudo xolasa bildan keyin muncha yilin qo'zg'atib qolsa, bu qo'y narxi oho uka bo'ladi. Bu Tojikistonda qo'y uka. Janavarlar soni nechta aka? Soni uka 33 bosh. 33 bosh. 8, 10, 10, 18. Hammasi to'g'lidan o'tib qolibdi-da bular, a? To'g'lidan o'tdi uka. Bular xudo xolasa qo'chqor qo'yish kerak edi, qo'chqor qo'ydirmaganman. Bir akamizni qo'yi bo'lgan Tojikistonda. Qo'chqor qo'yyapman, qo'chqor qo'yma deganman. Qo'chqor qo'ygizdirmasdan olib keldim. Bu yil xudo xolasa nasib qilsa, qaysidir bir obunachingiz mana shu fevralda o'tkazdirib olib turib, mart oyiga uka, ko'klamda yurib, bitta qo'chqorni qo'shib yuborsa ham zo'r uka. Avgustga qadar sabr qilib turib, avgustda qo'shsa ham uka, вообще mazza qilishadi. Gap yo'q aka, qanchadan beramiz bular? Buni hozir bo'yi 75 uka. Agar bu 1 yashar bo'lsa, bo'yi 85 plus bo'ladi mana shu qo'zlar. Buni kasal kusaliga uka, qo'yni ko'rib turibsiz-ku, bu uka. O'zi akalar bular uka qarang. Bori ko'rinib turibdi mana. Yaltirab ko'ring, ana buni qarang. O janavarlar. Bitta o'tkazuvchi qani? Ana. Ana buni qarang, qo'yni qarang. Ana bu 6tasini deganga ham sotaman mana. Qo'ylar ko'ryapsiz. Sotilaveradi mana. Hammasi o'zi birdek ekan. Mana hammasini o'tkazingda. Ana buni janavarlar qarang. O janavarlar, aka pulini ayting, sirazi. Pul uka mayda juftasi yo'q uka bularga. 5 million, 5,5 million unaqa yo'q pul uka. Uka 5 milliondan xayriga o'tib beraman uka. 200 mingdan kam. 4 million 800 mingdan bo'lsa bor baraka uka. 4,5 dan nima deysiz? Yo'q, 4,5 milliondan uka bo'lmaydi uka. 4,5 milliondan uka o'zim ham to'g'ri gap. Bo'pti 100 mingdan qo'shib berishadi. 100 ming so'mdan bo'lsa qo'lingiz berib turing bo'ldi. 7 dan bir qilsa 46 dan aka. 4 million 700 mingdan bo'ldi bor baraka. 4 million 600 dan. Yo'nasini desa 46 hamdan bor baraka. 50 deb maydali. Bor baraka. 4 million 600. Ertaga qaysidir inson, qaysidir kanalda mana shu qo'yda menga prototip chiqib turib 4 million, 4,5 million qo'ysa, keyingi hafta men shu qo'ydan yetkazib kelib 4 million qo'yaman men. Ana bo'lmasa. Men gap buni 4 million 600 ming so'm. Gapni eshitib, qaysidir odamlar aytishi mumkin. Hoy, kommentariyaga ham yozishi mumkin-da. Aka unaqa bunaqa deyishi mumkin. Aka baqa keling-da, uka. Sizga men yangiman-da. Mana bu qo'yni ko'rib qo'ysin. Mana shu qo'yni hozir tushungan odam uka bozorda 5,5 millionga bermaydi uka. Tushunmagan odamga 1 millionga ham qimmat. Ana bo'lmasa. Xudo xolasa olib uka telefon qilgan odamga ishi bitadi. Avvalambor telefon qilgan odam uyida bola chaqasi bilan, ota-enasi bilan, masalanda uka, maslahat qilib turib aloqaga chiqsin, realni qo'y sotamiz uka. Maslahat sotamiz. Ha, mabodo kommentariyaga yozish mumkin, negativ yozish mumkin. Negativ yozgan akalarimizga iloyim uylarida uka 1000 tadan bo'lsin. Do'stlarimiz uyida 500 tadan bo'lsin uka. Negativlar yozmasa uka hayot yo'q uka. Negativ biroz shaxsiyatga tegmasdan chiroyli yozsa, qo'yi qimmat ekan, falon bozorda falonchidan beradi deb yozaversin. Men kerak yo'q uka. Prostaki mabodagi qaysidir bir negativchi aloqaga chiqib turib, aka menda mana shunaqa qo'ydan bor desa, men oyog'ini tegda pul sanab beraman uka. 4 million 300, 4 million 400 mingdan mana shunaqa qo'yni olaveraman. Vagonida olaman, furasida, lekin xalqqa 200 ming 150 mingdan qo'y foyda qo'yib chiqaraman. Agar olib kelib beralsa shunaqa qo'ydi. Aytish mumkin-da, 3 milliondan beradi, 3,5 milliondan beradi. Yangi bir yilga tug'ilgan qo'zi ham 2025-yilda 2 million 200 ming 2,5 million bo'ldi-da. 20 kunlik 1 oylik qo'zi. Bu janavarlar yoshiga to'ldi. Sorti boshqacha uka. Sorti 100 taligi mana shu bo'ladi. Tojikistonda O'ratepani qo'y shu bo'ladi uka. Mana, haqiqiy lekin zo'rlardan kelibdi akalar. Bittadan like-ni bosib, telefon qilib aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p aka, endi bugunga shularmi? Uka, bugunga qo'y chiqaramizsa, uka. Men podvalimiz, betonimiz tegdi ham uka, xazinam qo'yim ko'p men uka. Bunga uka kam-kam xo'rat, hamisha xo'rat deydi uka. Shuning uchun yetadi uka.